Aka, общий 2 million bo'ladi. Yana xarajat. Endi mashinaga qancha xarajat qilsangiz, xotinga ham shuncha xarajat qilasiz. Yangi balon olibsiz-u, men ham yangi oyoq kiyimni bosib bordim, jigar. Bu yoqdan moshina kuydiradi, bu yoqdan san kuydirasan, bu yoqdan oftob kuydiradi. Yedilaring butun borku. 10 ta 80, aka. Noinsoflik qilganim yo'q, teppa teng ketyapti. Yana ikkita 80, ikkita somsadan. Metan qo'yamiz ov. Moshinaga освежитель kerak-da baribir. Atirlaringiz nechi pul? Aha, moyam yetib ketdi-da. Bir konstrolim yetsa kerak. Muzdakkina mohitda mazzada bu erkaklarga xotin bo'lishdan mashina bo'lish zo'r ekanda. Moshina yoqmay qolsa, сразу almashtirish imkoniyati bor, lekin mashinani ustaga, xotinni onaga tekshirtirib ko'rsatib olish kerak ekanda. Haligi dadasi, mashinangizga чехол oling. Nechi pulga olding ko'ylakni? Endi olaman, yuring, birga boramiz. Yo, расход ko'payib ketyapti, qaytarib berishim kerak narsalarni egasiga. Xo'p, mayli, mashina qaytarib berarsiz, lekin xotinni qaytarib bera olmaysiz. Chidaysiz. Atigi bir umrga.